في لغينات في السوق كاميرا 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 sizlarga mana buni 20 yillik 100 yillik mana shu bitirib ketaramiz 100 yillik bo'lishini xudodan xohlab qilamiz. Amin. Bitta duo qilinglar qani marhamat. Mana hozirga aytadigan qo'shiqlarimiz Nigoh dastasi nomidan sizlarga. Hammangiz marhamat. Bitta duo qilgan bo'lsam joylaringizga o'tirishingiz mumkin. Marhamat. Ana endi bizning xizmatimiz sizlar uchun. Ilaha yuzga kiringizlar. Marhamat.
Yeah.
Thank you.
السلام عليكم عزيز تدار شاكر لارم مكتب مسلمان إغرما يونال تركتكان وكوش لارم أنا بغنغي شادي أنا يبدي لارم دان سلارنا سيم قلبم دان تبرك ليمان أيضا هو باب شارنا أمات شندي شادي أنا لارم دم لارم بردوان بوسون İnsan tağının yan bağlarda oynayıp yürüsen
tog'ining salohiyati, go'zalligi, bahaybatligi sezilmaydi. Xuddi shu odam tog'dan uzoqlashgan sari, tog'ning salobati, tog'ning go'zalligi turvuqar hamma tomonga kelishganligi uzoqdan ko'rinadi. Mana maktabning hali bitirib ketganlari 20 yil bo'ldi. Shu davrga nisbatan hozir shu maktab shogirdlar, o'qituvchilar qadri ham xuddi shunday. Maktabning qadri ham, maktabning barkamol go'zalligi ham, maktabning tarbiya maskanligi ham qadri vaqt o'tgan sari, ustozlarning qadri o'tgan sari asta-sekin bilinaveradi. Qani o'quvchilar turibdi joyingizda. Sizlarga qo'limdan kelganicha fizikadan, astronomiyadan tarbiya berdim. 3 yil sinf rahbarlik qildim. Bor imkoniyatim darajasida, bor pedagogik mahoratim darajasida vatanni sevish, ota-onani hurmat qilish, jamiyatga xizmat qilish, qo'limdan kelganicha yaxshilik qilishlik iboralarini singdirilgan bo'lsam, ajab emas. Men ham hozir senlar qanday quvonib, qanchalik shodlik shodiyona o'tirgan damlaring bo'lsa, men ham senlardan kam emasman hozir. Negaki men ham hayotimning 20 yillik lahzalarini video kassetalarida aylanib-aylanib, quvonib-quvonib o'tiribman. Aziz o'quvchilarim, joylaringizga turinglar, iltimos. Aziz o'quvchilarim, men deyarli sizlarga hayotda zarur bo'lgan hamma narsalarni aytdim desam, yanglishmayman. Mana hozir sizlar el yurt qoriga yarab, vatanimizning hamma jabhalarida o'z mehnatlaringni bajarib, rahmat. Bizning Shenikani jilovlab minib, mana Shavka, mana Sodir uzog'ini yengil qilyapti. Odamlarning yukini, og'irini yengil qilyapti. Boshqalari yana boshqa kasbda, turli-turli kasbda ishlaganlaringdan ko'rib, faxrlanib o'tiribman. Negaki shu yerda maktabimizning eng zabardast o'qituvchilari hali oramizda yo'q. Sultonov mana, Farzakovsanov, Almirjon Boysariyev, Kangrakovsanov, Qulmatbek Azizov, Bozor Boboqulov. Nihoyatda eng zabardast o'qituvchilarni qo'lda ta'lim olganlar. Shu kunlarga mana sog'-salomat borimiz mana yetib keldik. Yo'qlarimiz albatta joylar jannatda bo'lsin. Men shularning ruhlari uchun hammalari turib bir minut sukut saqlashlarini istayman. Shu domlalarning xotirasini. Rahmat, mayli o'tiring. Rahmat, mana shunchalik senlarning shodona qo'shlaringni ko'rib, nasib bo'lsa 20 yillik, 30 yillik, 40 yillik, 50 yillik yubileylaringda ham festival yamizjam bo'lib o'tirishlaring bardavom bo'laversin. Shunday ahillik, shunday do'stliklaring o'g'illaringni uylantirayotganda ham, qizlaringni kuyovga berayotganda ham shunday birga bo'lishlarini istardim. Albatta, hammamiz uchun mana shu zamonimiz tinch, osoyishta, shu kunlarning qadriga yetib, bir-birlarining izzat-hurmatiga borib, ko'rganda, yurgan turganda hamma bir-birlarini izlab, falonchi soati qayerda masalan, to'ychi qayerda yuribdi, Shavkat qanday ahvolda deb albatta ko'rsa, mana qayerda yuribdi, ularni albatta shu ko'rib uchrashlar kerak. Rahmat, rais. Qani hamma shakkaga hurmatlaringiz bitta qatakda bo'lsin mana. Hali shakkaga bilamiz qayerda. Thank you.
السلام عليكم جماعه المقصدر شاغلنا من بدون سلاح نحن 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 Nima deydi? Birga bo'laylik-da.